assalomu alaykum pazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun qaymoqsiz oddiy masalliqlardan juda ham tez va oson tayyorlanadigan barakali katta bo'lib chiqadigan sniker torti tayyorlaymiz eng avval quruq masalliqlarni o'lchab olamiz 12 osh qoshiq to'la un solamiz bu 250 g bo'ladi 1 osh qoshiq to'la разрыxхlitelь solamiz 1 paket solsanglar ham bo'ladi 11-12 g ikki gramm va 5 osh qoshiq to'la kakao solamiz 55-60 gram atrofida yaxshilab aralashtirib chetroqqa qo'yib turamiz endi 12 ta muzdek tuxum 260 gram shakar bir chimdim tuz bir osh qoshiq vanilinni mikserda oppoq bo'lgunicha 10-12 ikki minut yaxshilab ko'pirtiramiz massamiz oppoq bo'lib ko'piradi 200 ml o'simlik yog'i quyib aralashtirib olamiz endi esa elakka tayyorlab olgan quruq masalliqlarni ozginadan solib elakdan o'tkazamiz venchikda bir tomonga ehtiyotkorlik bilan aralashtiramiz hamma quruq masalliqlarni elakdan o'tkazib oldik xamirimiz tayyor mana endi pergament qog'oz solingan qolipimizga xamirni quyamiz qolipimi razmeri o'ttiz ikki santimetrga yigirma ikki santimetrli katta qolip endi duxovkada bir yuz yetmish gradusda bir soat davomida pishirib olamiz mana biskvitimiz pishib chiqdi gugurt cho'pi yoki yog'och cho'p yordamida tekshirib ko'ramiz va qolipdan chiqarib pergament qog'ozini olib yaxshilab xona haroratida sovutamiz ungacha esa krem tayyorlaymiz bizga bir banka варный сгуена moloko va uch yuz ellik gramm yumshoq saryog' kerak saryog'ni mikserda oppoq va yengil massa bo'lgunicha besh olti minut ko'pirtiramiz va ozginadan варенный сгущенка qo'shamiz варенный сгущенкаni o'zim tayyorlayman uning uchun ссылкаni videoni tagiga yozib qo'yaman mana kremimiz tayyor bo'ldi ozroq kremni bezak berish uchun konditer qopchasiga solib olib qo'yamiz katta yopiq yulduzchali nasadkaga soldim endi sovigan biskvitni teng 3 qismga bo'lib olamiz va tortni yig'ishni boshlaymiz korjni tagidan o'zidan biroz kichkinaroq karton qog'oz qo'yib olsanglar ishlashinglar oson bo'ladi biskvitni namlantirish uchun shirin sut shirin suv yoki kofedan foydalansanglar bo'ladi biskvitni namlab krem surtamiz kremni ham teng ikkiga bo'lib olganman kremlab oldik ikkinchi qism kremga esa yeryong'oq qo'shamiz yeryong'oqni ikkiga bo'lib olganman hammasini ham ham yani endi esa ikkinchi korjni ham qo'yib buni ham namlantirib ya'ni propitka qilib olamiz va endi yeryong'oq qo'shilgan kremni solib tekislab chiqamiz mana endi uchinchi korjni ham qo'yib buni ham biroz namlantirib ya'ni propitka qilib olamiz va tortimizni kamida 1 soatga muzxonaga qo'yib turamiz mana endi 2 soat turdi tortimiz biroz qotadi shunda kesishimiz ham oson bo'ladi endi qotgan tortni chetlarini tekislab kesib olishimiz mumkin bu judayam muhim tortinglar qanchalik tekis bo'lishini xohlasanglar albatta yaxshilab qotirib chetlarini kesib olinglar kremimizdan konditer qopchasiga olib qo'ygan edik uni ozrog'ini chiqarib tortni yonlariga tekislab surtib chiqamiz mana tortni yonlariga krem surtib yana холодильникka qo'yib turamiz endi esa qaymoqsiz ganash ya'ni shokoladli ganash tayyorlaymiz buning uchun ikki yuz gramm shokoladga yuz millilitr o'simlik yog'i quyib mikrovalnovkada isitib yoki eritib olamiz suv hammomida eritsanlar ham bo'ladi yaxshilab aralashtiramiz ganash tayyor endi esa patnisni ustiga reshetka qo'yib uni ustiga tortni joylashtiramiz va ustidan eritilgan shokoladni quyib men o'simlik yog'ini biroz ozroq quygan edim sizlar yuz millilitr o'simlik yog'i qo'shib so'ng shokolad eritsanglar shokolad unchalik qotib qolmaydi mana tortni hamma joyiga shokoladni tekislab yoyib chiqdik endi shokolad qotib qolishidan oldin bezak berishimiz kerak yer yong'oqni biroz maydalab olamiz va tortni yoniga ustiga sepib chiqamiz xohlagandek bezak berishinglar mumkin mana men bir chetidan biroz qiyshaytirib yeryong'oqni sepib chiqdim yeryong'oqni yirikroqlari o'rtarog'iga chetlariga esa maydalanganini sepamiz endi esa olib qo'ygan nasadkadagi kremimizni yong'oqni ya'ni yer yong'oqni ustidan quyib chiqamiz tayyor to'rtni 3-4 soat xolodilnikka qo'yib qo'ysak ham yaxshi bo'ladi gullarni ustidan ozroq kakao sepib qo'ydim mana tortimiz tayyor judayam chiroyli mazali kattagina barakali bo'lib chiqadi eng asosiysi har doim topsa bo'ladigan oddiy masalliqlardan tayyorladik kanalimda snikers torti bor edi lekin u biroz qimmatroqqa tayyor bo'lgani uchun oddiyroq sneakers tort ko'rsatishimni ham so'rashgani uchun ushbu retseptni sizlarga taqdim qildim tayyorlab ko'ringlar bu retsept ham sizlarga yoqadi deb umid qilaman yoqimli ishtaha işte keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'linglar